Rossiyada yurib O'zbekiston iforni sog'inganlar bormi? Bunday bo'lsa, bizni Moskva va Sankt-Peterburgdagi Abu Saxiy magazinimizga tashrif buyuring. U yerda siz o'zingizni O'zbekistonda yurgandek his qilasiz. Rossiyadagi hamyurtlarimiz endilikda eng sifatli va hamyonbop smartfonlarni mingdan ortiq turini ishlab chiqaruvchisidan birinchi qo'l bo'lgan Abu Saxiy do'konidan sotib olish imkoniga ega. Narxlarni bilish uchun esa siz Telegram orqali Abu Saxiy rus kanaliga obuna bo'lishni unutmang. Manzilni kommentariyada qoldiramiz. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Polshani Misl Polsk agentligi axborotiga ko'ra, Rossiya rasman Polsha va Ruminiyaga hujum qilish uchun tayyorgarlik boshladi. Endi savol tug'iladi. Xo'sh, Rossiya hozir Ukraina bilan jang qilayotgan bo'lsa, unda nima uchun endi Ruminiya va Polshaga hujum qiladi? Javobni eshiting. Misl Polskaga ko'ra, Ukrainaga Amerika Qo'shma Shtatlarida ishlab chiqarilgan F-16 lar bilan birga Fransiyani Mirage 2000, shuningdek Typhoon va Shvetsiyani Gripen kruvchi samolyotlari ham parvozga tayyor uchuvchilari bilan beriladi. Biroq shu joyi borki, ularni hech biri Rossiya bilan jang qilish uchun, ya'ni harbiy operatsiyani bajarish uchun Ukraina hududidan parvoz qilmaydi. Sababi Rossiya Ukrainani kruvchi samolyotlar parvoziga moslashgan asosiy aerodrom va harbiy bazalarini deyarli vayron qilib bo'ldi. Misl Polskani hozir aniqlik kiritishiga ko'ra, Ukrainaga berilgan g'arbni kiruvchi samolyotlari Rossiyani frontdagi qo'shini va qismlariga qolaversa, Rossiyani ichki hududiga zarba berish uchun parvozni Polshani Jeshuv, Lask, Radom, Pavidza, Kshesen va Ruminiyani Bakov, qolaversa Buxarestdagi aviabazalaridan amalga oshiradi. Tabiiyki, keyin Rossiya ularni bariga so'zsiz javob beradi. Misl Polskaga ko'ra, rasmiy Kreml bu borada NATOni oldindan ogohlantirgan. Putinni sal oldinroq izohlagan qaroriga ko'ra, Rossiya agar frontga qaysidir samolyot Yevropadagi aviabazalaridan kirsa, u holda o'sha aviabazani bu aviabaza NATOga a'zo davlatni hududida joylashgan bo'lsa ham, xaritadan shu kunni o'zidayoq o'chiradi. Misl Polskaga ko'ra, Yevropa o'zi uchun o'zi o'lim hukmini chiqarib, hozir Ukrainaga hududidagi aviabazalardan foydalanishga ruxsat berdi. Bu esa Rossiyani hujum chegarasi Polsha bilan Ruminiyaga qadar kengaytirishi, keyin esa harbiy alyansni mojaroga ochiq aralashuvga olib keladi. Endi Polshani o'ylanib-o'ylanib katta urushni o'z hududidan boshlashga qaror qilganiga oid shov-shuvga aylangan axborotga yuzlanamiz. Polsha mudofaa vaziri o'rinbosari Pavel Zalewskiyni Respachpolita agentligiga ma'lum qilishiga ko'ra, Varshava 30-aprel kuni NATOni yadro qurollarini hamkorlikda qo'llash dasturiga ariza topshirdi. Unga ko'ra, endi Qo'shma Shtatlarni yadro qurollari ilgari bir marta eslatilganday, Polsha hududidagi NATOni bazasi lariga joylashtiriladi. Bilmaganlar yoki eshitmaganlar uchun eslatma. Shu kunga qadar NATOni yadro qurollarini hamkorlikda qo'llash dasturiga 5ta davlat kirgan edi va endi ularni safiga Polsha ham qo'shiladigan bo'ldi. Eslatib o'tamiz, yozib qo'ying. Qo'shma Shtatlarni yadro qurollari hozirda Belgiyani Kleinebrügel, Germaniyani Büchel, Italiyani Aviano va Gedi, Gollandiyani Volkel, Turkiyani Incirlik bazalarida saqlanadi. Tabiiyki, ular kerak paytda yashin tezligida ishga tushadi. Bugungi Polsha arizasidan so'ng esa bu davlatlar qatoriga endi Polsha ham qo'shilishi mumkin. NATOni yadro qurollarini hamkorlikda qo'llash dasturi bo'yicha ommaviy qirg'in quroli, ya'ni yadro quroli mazkur qurolga ega bo'lmagan, ammo shu qurolga o'z xavfsizligidan xavotir olib ehtiyoj sezgan davlatga beriladi. Xullas, Varshava o'zi uchun tushunadigan tilda aytganda jahannam eshiklarini ochdi. Endi urush mavzusidan sal chetlashib, avtomobillar olamiga aloqador xabarga to'xtalamiz. Diqqat bilan eshiting. Consumer Reports jurnalini 12 oylik o'rganishlari natijasiga ko'ra, jahon davlatlarida ishlab chiqarilgan avtomobillar ichida bugungi kunda faqat bir dona avtomobilga dastlabki 5 yil ichida bor yo'g'i $580 pul sarflanar ekan. U ham bo'lsa, Consumer Reports jurnaliga ko'ra, Tesla avtomobili hisoblanar ekan. Kamchiqim avtomobillar ro'yxatida ikkinchi o'rinni 5 yil ichida $900 pul sarflangan Buick kompaniyasiga tegishli avtomobillar
avtomobillar. 3-chi o'rinni esa 4900 dollar bilan Toyota kompaniyasida ishlab chiqarilgan avtomobillar egallagan. Eslatib o'tamiz, mazkur avtomobillarga o'z zavoddan sotib olingandan keyin 5 yil davomida sarflangan pul hisobga olingan. Umid qilamizki, bu ma'lumotlar reklama sifatida qabul qilinmaydi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfolam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.